ko'p bir azmatli sembol. Har bir javonimiz bu sembolda qadrini biladi. Bizlar ham bu sembolni zinda qilgan uchun har ko'shish, har navbat xizmatga bizlar qo'limizdan keladi qilamiz. Ey Türk millati, bizlarning eng yuqori farhangimiz bor. Bizlarning eng yuqori tariximiz bor. Degan zarur emas bizlar farhang va tariximizga izofa qilsak. Degan zarur emas bizlar istasak bundan ham ko'ra yuqori qilsak, chunki jahonga bizlarning tarix va farhangi tilimiz yuqori. Men sen javonni vazifamiz nima? Bu tarix va farhangni saqlash. Men siz agar bu tarix, bu farhangni, bu tilni saqlasangiz, Türklarimiz uchun, millatimiz uchun katta xizmat qilgan.